Hürmetli vatandaş, bugünkü leksiyalarımızı başlaymayız. Leksiyada Sadaqati Roza, Washington'dan sözdeymiz. Bugünkü ıslaq 2022 yıl 5. ayının 14. günü hürmetli vatandaş. Vaziyet doğrusu gep aytsaq, Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden bugun yoki tunigun Tayvanning Dünya Sayya Tashkilotiga qurultayga bu yil 5. ayning 22. kunidan boshlab Jenevada o'tkaziladigan qurultayga qatnashish to'g'risida Davlat Majlisida o'tirg'i qo'yilgan va ma'qullikdan o'tgan qonun loyihaga imzo qo'ydi. Demak, bu qonun loyiha rasmiy kuchga ega bo'ldi. Vatandaşlarga shunga munosabatli leksiyalarimizni hozir vatandaşlarga yetkazamiz. Mavzu bundoq. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden Amerikaning Tayvanning Dunyo sayya tashkiloti qatnashish to'g'risidagi qonun loyihaga imzo qo'ydi. Mavzuli xabar 5. ayning 14. kuni Amerika ovozining Xitoy til programmasida e'lon qilindi. Xabar bundoq boshladi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden 5. ayning 13. kuni juma Tayvanning Dunyo sayya tashkiloti qatnashishiga Amerikaning yordam berishi to'g'risidagi qonun loyihaga imzo qo'ydi. Bu qonun loyihada mundaq ko'rsatildi. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Mahkamasi bir siyosat tuzib, Tayvanning Dunyo sayya tashkiloti kuzatuvchi bo'lib, qatnashish o'rnini asli keltirishni ko'rsatdi. Aqsaray 5. ayning 13. kuni juma e'lon qilgan bayonotida mundaq tilga oldi. Bu qonun loyihada Tayvanning Dunyo sayya tashkiloti qonunliq qatnashish to'g'risidagi dokladini o'zgartirish talab qilindi. Qonun loyihada Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Mahkamasi Tayvanning Dunyo sayya tashkiloti kuzatuvchi sifatida qatnashishi to'g'risidagi yillik dokladda texnik ko'p uchur bo'lishi kerakligi ko'rsatildi. Qonun loyihada Tayvan bir qancha qatam Dunyo sayya tashkilotiga kuzatuvchi sifatida qatnasholmaganlikdan Amerika Davlat Mahkamasidan Tayvanning kuzatuvchi sifatida qatnash to'g'risidagi o'zgartishlarni tasvirlash kerakligi talab qilindi. Qonun loyihada Amerika Qo'shma Shtatlari Avam palatasi 4. ayning oxirida 0ga qarshi 25 parcha bilet bilan ma'qullashdan burun bu qonun loyiha o'tgan yili 8. ayda Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Majlisi Kengash palatasida ma'qullikdan o'tgan edi. Bu qonun loyihani senator Bob Menendez, senator Jim Inhofe, Avam palata a'zosi Young Kim, Avam palata a'zosi Brad Sherman qatorliq Davlat Majlisining arboblari o'tirib qo'ydi. Jungo qarshi turganlikdan Tayvan Dunyo sayya tashkilotining sirtiga qaqibatilgan edi. Dunyo sayya qurultayi Dunyo sayya tashkilotining eng oliy siyosat belgilash organidir. Her yili bir qatam qurultay chaqirdi. Bu yil 5. ayning 22. kundan 28. kunigacha Dunyo sayya tashkiloti Jenevada qurultay chaqirdi. Tayvan 2009 yildan 2016 yilgacha Kuomintang davrida qurultayga qatnashib kelgan. Lekin 2017 yildan boshlab Tayvanda Demokratiya taraqqiyot partiyasi hokimiyat beshiga kelgandan keyin Beijing Tayvanning Dunyo sayya tashkilotiga qatnashishni rad qilib keldi.